Selamun aleyküm Avtobaz Uramlatçıları hamda YouTube kuzatuvchilari. Forza soruyordu bizden köpçülü. Bugün Namangan Norin'e kekenmiş. Norin'e Forza'nın hamdaki Korasa'dan çıkıp yaptı. 2012 yılı maşını iken sizlere korsatıp tanıştırma açıp yapıp durup biz. Hani görüyorlar ki eğer özümüzün olmamızda hücretli muamması yok. Deyip ayeti uçuşu yaptı. Salonu görüyorlar. Forza gazarı torunç bakarıyla parapanaka. Bar yok, magnetofon bor, kondisionerlar borligini bilasizlar, o'rindiqlar qiziydi bu mashinada. Mexanika korobka, hozir probegini ko'ramiz. 69889 km yurgan ekan mashina. Biz yurttaşlar, Uzbekistan Rossiya tuda abratna avtobus hizmetini tavsiye etmez. Maşrutlarımız Toshkent Moskva, Toshkent Sankt Peterburg, Toshkent Novosibirsk, Toshkent Krasnodar yo'nalishlari bo'yicha va Rossiyaning ko'plab yirik shaharlarga avtobus qatnovlari qo'yilgan. Murojaat uchun ekrandagi raqamlarga bog'laning. Yuqorida mana zapas balon, buni o'rnida ochib yurmayman, propan tabletka balon ekan. 4 pakaning ekan gazlari. Hoppa. Hozir kraskasini bilamiz. Kraska toza mı ki bunda? Kraska toza. Narxi neç pul? Narxi. 6.5 kami bor. Kelishiladi. Propan gaz pakalini. Propan gaz pakalini. Qiziquvchilarga nomer beraylikmi? 99 kod bilan 725 02 36. Telefonlashib kelaverasizlar. Lada X-Ray ishki bozlariga mana Namangandan Lada X-Ray Cross 2019 yilgi mashina 19 yilgi mashina 58000 probegda ekan. Kraska tozami? Kraskasi toza. Benzin holatda. Motor hadovoy yaxshi, xarajati yo'q. 18 motor bu. Narxi nech bo'lar aka buni? 13000 kami bor kelishiladi. Telefon raqam beraylikmi? 99 kod bilan 725 0236. Telefonlashib kelaverasizlar, sizlarga salonlarni ko'rsatib qo'yaman. Kraska toza, 58 ming yurgan ishlatdagilari, balonlari o'sha 17 razmerli o'zini diska balonada. Mana salon. 58261 km yurgan mashina. Eco Sport shunga o'xshagan rejimlari bor bu yerda. 18 motor bo'ladi. Benzin holatda. Narxlarini aytdik, nomerlarini aytdik. Qiziquvchilar bo'lsa telefonlashib kelaverasiz. Aka buni faqat narx pulga berasizmi yoki barter variantga kelishib beraverasizmi? Narx bo'lsa yaxshi. Narx bo'lsa yaxshi. Do'stlar, Namangandan navbatdagi Forza 12-chi yilgi Forza. Aka buni probeg qancha bo'ldi? Yurgani. 177 ming yurgan mashina. Assalomu alaykum musofirdagi akalarimiz, opalarimiz. Mana bitta akamiz Rossiyadan turib, otasi ham onasi uchun shunaqangi Qur'on kitob naborimizdan buyurtma berdi. Naborimizda 30 pora arabcha Qur'on kitobi, ham o'zbekcha, ham kirecha, ham arabcha variantda Qur'on kitobi, elektronli tasbeh, zamzam suv, mushkambar, malham, misvok, isrolari bor. Tagida davlatim otam, jannatim onam degan jaynamozlari ham berilgan. O'zbekiston bo'ylab uylar eshigidan tegacha dostavkamiz mutlaqo bepul. Chet eldan turib to'lov qilish imkoniyatlari bor. Musofir farzandingizdan otam, onam uchun degan yozuvlarni yopishtirib beramiz. Ekranda qoldirilgan nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qilishingiz mumkin. Gazi bormi? Propan deng. Mashinadan ochamiz orqasini. Hoppa. Kirasi qayerlarida? Tamam, ikkita krilda, beshta. Bu yerda ikkita krilo, bitta eshik, shunaqami? Bosdim, juda og'ir ekan bu. Propan gaz, nechtalik? 48 talik. 48 talik propan gaz. Motor hadovlari yaxshimi? Xarajati yo'qmi? Narxi nech pul mashinani? 5.5 kami bor kelishiladi. Telefon raqam bering qiziquvchilarga. 99 kodi bilan 783 75 35. Telefonlashib kelaverasizlar. Qanaqa bo'ldi otasi, bermagansiz bo'ldimi? Qiziqqanlar, so'raganlar.
4.5 diyor. 4.5 soraçta bemaz. Posta biraz. Dostlar, Malibu bir soraganlarga Namangan Norim mashina bozoridan qora 2012 yilgi Malibu 1, ikinci paysa bezlugida. Shunaqami? İkinci paysa bezlug 90 necha ming dediniz? 91 ming yurgan mashina. Kraskasi ikkita joyda ozgina petnochasi bor, qolgan joylari toza deyilyapti. Hop, mana shu joyda i orqada ikkita detalida shunaqa petnosi bor, qolgan joyi toza deb aytib o'tishadi egalari. Elektron 91.084 km'ye monitorlar koyulgan. Ondan 3-chi paysa bu yoqda, 3-chi paysa monitori bu yoqda, mexanik korobka 6 bosqichli va shunga bu mashinalarga shunga shart emas, yana shunga qilib qo'yishdi. Eshiklar og'irroq bo'ldi. Mana shu mashinaning narxini bilamiz qani. Hech bu so'rashyapti egalari. Aka, narxi nech pul buni? 15200. Kami bor, kelishiladi. Faqat naqa savdo qilasizmi, barter belanchi beraverasizmi? Barter belanchi bank berilmaydi. Barter belanchi bank berilmaydi. Nomeringizni bering. 94 kodi bilan. 421 15 14. Telefonlashib kelaverasizlar. Aka, agar sir bo'lmasa bugun necha pul bermaysiz buni? Qiziqqanlar so'raganlar bo'ldimi? 13.5-14 so'rashdi. Bozoringiz bersin. 2015 1 yevro avtomat deyilayotgan Gentra Kraska probeg qanaqa? Kraska toza. Probeg 151 ming yurgan. 151 ming yurgan mashinani motor haydovchilari yaxshimi? Xarajat yo'qmi? Hech qanaqa. Yazlari bormi? Gazi bor, sidini, sidi. Pulti bor. Narxi necha pul aka buni? 11.5. Kami bor, kelishiladi. Qiziquvchilar telefon raqam bering. 91lik 294 25 30. Bugun savdosi qanaqa bo'ldi aka buni? 11 ming ko'rdi deyapti egalari. Hop, kraska toza. 150 ming atrofida yurdi deyishyapti egalari. Salon qismlarini ko'ringlar, avtomat o'rindig'i qiziydi, bilasizlar. Oyoqtayda to'g'rik. Shu. Xolasalar, oldini ham ko'rsatib qo'yaveraman. Abis bor yo'qligini. Stop, egasidan telefon qilib nima qilganini ko'rib o'zingizlar bilib ko'rasiz videoda ko'rib. Abezi bo'ladimi buni? Abezi bor. Konditsioner bor. Hop, abezi bor, konditsioner bor, metan bor, ha? 11 ga bermadingiz. Ozroq qo'ysa berib yuborasiz. Hop, nomeringizni aytdikmi? Telefon raqamlarini aytdik. Oralaringizda qiziquvchilar bo'ladigan bo'lsa telefonlashib kelaverasizlar. Gentra'ning 2016 yili ishlab chiqarilgani, ko'ringlarchi, 2016 metan gaz, konditsioner, abez bor mashinada, mexanika korobka, kraskasi qayerlarda? Ikkita eshik moldindan pastda, oldi kirilgan. Oldi kirilo, ikkita eshikda moldindan pastida. Shunaqami? Nariqlarga o'tmagan, keyingi eshiklarga o'tmagan. Yurgan qancha bo'ldi? 115 ming. 115 ming yurgan mashinaning narxi necha pul aka? 11.300. Kami bor, kelishiladi. Ha, kelishiladi. Telefon raqam bering qiziquvchilarga. 93 kodi bilan 497 06 56. Telefonlashib kelaverasiz o'z yaqindagilar. Xo'p, balon yumshoq. Salonni ko'ramiz. E'tibor berasizlar. Narxlarini aytdik, nomerlarini aytdik, qiziquvchilar telefonlashib kelaverasizlar. Do'stlar, mehnatlaringiz munosib baholar, bitta-bittadan like bosib, kanalimizga haliyam obuna bo'lmaganlar, qizil pozitsiyasi hamda qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yish esinglardan chiqmasin. Biz kuzatayotgan bir 70% odam bizga obuna bo'lmasdan kuzatyapti ekan, shularni iltimos qilib qolasiz. Bu tekin narsa, bitta qizil pozitsiyasini bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, albatta bu bizga motivatsiya bo'ladi, sizlardan bir so'm pul ketmaydi. Serialni videolarimizni ko'ryapsizlar.
Prosta da körüp çıkıp etmeyle, hizmet aramızda bir etibar bulmazsan, like basıp, elbette omunu bu poşet esirlerden çıkmazsan, hizmet tamız, hizmet usayeti uğraslar, kamiyeti arar kalıyız.